Assalomu alaykum mani подписчиklarim. Man lider. Qani bo'lsam biz hozir bizning bir братimiz, mani родной akamning tug'ilgan kunlari edi. Va mening hozircha pulim yo'q edi. Lekin men Minecraftda akamga mana shuni qurdim. Do'stlarim, iltimos sizlardan akamga aytib qo'ymanglar men qurganimni. O'rtoqlarda ham подарка yo'q edi. O'rtoqlarning nomiga qilyapmiz biz. Shuncha narsani naqd 24 soat qildi. Bu degani 1 soat degani do'stlarim. Iltimos like va подписка bosib qo'yinglar. Mana yomon maxsus. Mana bu yerda qo'ygandik. Давай. Yo, chapa qo'yaverdik ha. Sindiramiz. Qo'yib. Короче, buni qurishga 24 soat vaqt ketdi o'zi ham. Naqd 21 soat ketdi. 21 soat, 24 soat ketdi. Qani bo'lmasam 24 soat qurgan narsamizni nimasini ko'ramiz. Nima deydi? Shu nimasini ko'ramizda hozir. Hozir biz videoni o'chirib turamiz. Hozir qaytib chiqamiz. Короче, do'stlarim, biz hozir nimani qo'ya olmadik, rechayni qo'ya olmadik. Biz hozir bu bilan video chiqaramiz, lekin biz rechayni qo'ya olmadik. Do'stlarim, ming bor uzr so'rayman sizlardan. Hali bo'lmasam mana shuncha 24 soatlik natijamizni shuni ham aytolmayman, hali mana mana shular bor. Yaxshi bo'lgan bo'lsa like va подписка bosib qo'yinglar. Iltimos sizlardan do'stlarim. Va buni men русскийsiga перевод qilib beraman. Yo, ko'zlarim do'stlarim qanday bo'libdi mana. Yopsa ochiladi, ochsa ochiladi. Mana do'stlarim, mana shu akamga хотя бы tug'ilgan kunlarga подарка qilyapman. Chunki meni kamgina pulim yo'q edi. Shuning uchun mana shuni qurib beraverdim bechora akam. Mendan sovg'a kutgan bo'lsalar kerak, lekin men pul yig'a olmadim va to'g'risi mening vaziyatim bo'lmay qoldi. Bir nima qilmoqchi edim, bunga подарка qilmoqchi edim. Короче, o'rtoqlarim gaplarni men cho'zmayman. Bo'lmasa videoni ko'raveradi. Mana. Yo, zo'r qurganman, lekin to'g'risi o'zim maqtash emas u, lekin Minecraftda bir Tojikistonda o'qiydigan joy bor. Ana shu yerga borganman. Ana shu yerga borib qurib ko'rdim. O'zi ham naqd oyiga 30 ming ekan do'stlarim. 30 ming rublda endi 3000 somon desa ham bo'laveradi. Mana. Mana shularni qurdik. Mana shularni o'rganganman-da ana shu maktabdan. Yomon zo'rda. Mana bilan qaranglar hozir. Hozir sizlarga ko'rsatib beraman. Bular qanday ishlashini. Так. Shu yer. Biz hozir albatta kreativda biz do'stlarim. Qani bo'lmasam mana olamiz va qo'yib yo lyuks qo'ymoqchi o'tiramiz. O'tir. Ya, nima bo'lyapti? Do'stlarim, kechirasizlar, lekin hozir ishlamay qolyapti. Hozir qaytarib chiqaman do'stlarim. Bu hamma do'stlarim bizga nasib qilmabdi, bo'lmasa akamga nasib qiladi o'tirish. U hamma shunda ham borib kelaveramiz. Axir kreativda nimasiga yerinamiz. To'g'rimi do'stlar? Sizlarga bir kanalni sizlarga tavsiya qilaman do'stlarim. U kanal yomon ham zo'r. Uni Artefakt deb ismini qo'ygan va u yomon zo'r videolar chiqaradi va albatta men tojikistonlikman. Tojikiston va pesh deydi-yu tojikistonliklar, to'g'rimi? O'zbek sila deydi-yu, O'zbekiston ham sila. Rossiya. Do'stlarim, men mana tojikcha o'qimaganman do'stlarim. Men faqat ruskiyga o'qiganman. Ruschasiga перевод qilib ruslarga tashlayman. Nima desalaring, bitta o'zbeklar ko'ravermaydi-ku videomni, to'g'rimi? To'g'ri aytyapman shekilli. Agar noto'g'ri aytgan bo'lsam, Kechirasizlar. Hamma do'stlarim, mana короче, mana shu shuncha narsani qurdi. Endi hamma xohlagan eng kattasini ichiga kiramiz. O'zim 24 soat qo'limdan telefon tushmadi. Men telefonda o'ynayman albatta. Lekin kompyuterim hozir to'g'risi akamning день рождения edi, день рождения deydi. Tug'ilgan kunlari edi. Shuning uchun ham men akamga berib qo'ydim. Akamda nima kompyuter yo'q. Shuning uchun ham akam har doim birma-bir birma-bir o'ynaymiz-da. Shuning uchun ham akam nima qilmoqchilar? O'ynamoqchi edilar. Tug'ilgan kunlarga berdim mana. Yaxshi ish qilgan bo'lsam kommentariya yozib qoldiringlar do'stlar. Короче, do'stlarim, ezilmaymiz, hech nimalik qilmaymiz. Короче, do'stlarim, mana shu shuncha narsani qurdik. Qani o, eshikchasi ham topildi-yu, ha? Eshigini qidirib yuruvdik-a. Videoni shu yerda to'xtatmoqchi edim, lekin eshigi topilib qoldi. Qani bo'lmasam ketdi u. Kiramiz. Yo, bebe, yomon yuribdi-yu, ha? Albatta buni o'zim qurganman. Mendan boshqa kim quradi? To'g'rimi do'stlarim? Так, mana shular va ikkinchi etaj. Ikkinchi etajga chiqishni topolmadim. Videoni to'xtatib turaman. Ha, do'stlarim, sizlar bilan lider qarim bo'lmasam do'stlarim, xayr, men sizlar bilan albatta rukami xayrlashmasam bo'lmaydi. Xayr do'stlarim. Like va podpiska bo'lsin, esingizdan chiqmasin. Agar sizlar menga betimni ko'rsatishni xohlasalaring, 100 mingta like qilib beringlar va men sizlarga like emas, endi podpiska yo'q, esimdan chiqib qoladi. Do'stlarim, xafa bo'lmaysizlar. Agar kam meni qarab tursalaring, yana bitta yangi video chiqadi. Nega desalaring, to'g'risi men band bo'laman. Ishlarim borda. Shuning uchun ham vaqtim bo'lmaydi. Kechagina yana bitta video qo'ydim, undan oldin video qo'ygandim. Yaramaslar bizning kanalimizni o'g'irlab olishuvdi. 12 ta podpiskamiz bordi. Bechorada shunday ketdi. Qani bo'lmasa do'stlarim, xayr sizlar bilan do'stlar. Men sizlar bilan qolardim, lekin hozir men nima qilsam bo'lmaydi. Ketdi do'stlarim. Bo'pti, xayr.